Assalomu alaykum, hurmatli ota-onalar. Bugun ko'plab ota-onalarning talab va istaklariga binoan barcha ota-onalarni qiziqtiradigan mavzulardan birini ko'taramiz va aynan shu mavzu bo'yicha gaplashish uchun, suhbatlashish uchun qolaversa, savollarga batafsil javoblar olish uchun bugun dasturimizga infeksionist Abdulhaqov Sanjar Sadriddinovichni chaqirganmiz. Assalomu alaykum Sanjar aka. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Xush vaqt bo'ling. Sizni ko'rganimdan bog'oyatda xursandman. Hozirgi kunda aynan COVID-19'dan so'ng infeksionistlarga ancha talab kuchayib qolgan, to'g'rimi? Shunaqa. Aynan shu sohangiz bo'yicha ozgina batafsilroq tushuntirib bersangiz, o'zi infeksionistlar nimalar bilan shug'ullanadi? O'zi yuqumli kasalliklar, o'sha infeksiya yuqumli kasalliklar nima degan savol keladigan bo'lsa, qaysidir agent, ya'ni qo'zg'atuvchi qo'zg'atgandan keyin kelib chiqadigan kasalliklar hammasi yuqumli kasalliklar deyiladi. Yuqumli kasalliklar shifokori aynan mana shu yuqumli kasalliklarni barchasini davolash bilan shug'ullanadi. Faqat bizda ozgina noto'g'ri tushuncha bor. Qaysi ma'nodagi aynan yuqumli kasalliklar shifokoriga murojaat qilishmaydi-da. Terapevt, pediatr yoki boshqa mutaxassislar bilan maslahatlashishadi, lechenie olishadi. Effekt bo'lmagandan keyin yoki kechroq murojaat qilishlari mumkin. Ko'plab holatlar guvoh bo'lganmiz. Pediatr, umumiy terapevtlar ham yomon emas, yaxshi lechenie qilishadi. Faqat bitta yomon tomoni bor, asorat bo'lgandan keyin o'sha bola organizmi, xoh katta organizm bo'lsin, qiynalib qoladi. Shu narsa yomon. Aynan shu, bilasizmi, bizda ko'p onajonlarimiz, endi asosan onalar murojaat qilishadi. Onalarimiz aynan infeksiya kasalliklarini bilishmaydi-da. Shuning uchun ham aytib o'tganingizdek, terapevt, pediatr kabi shifokorlarga murojaat qilishadi. Menimcha bugun siz bilan aynan shuni nima deydi, taqsimlab olamiz. Infeksiya kasalliklarga o'zi qanday kasalliklar kiradi? Qanday holatlarda onalar sizga aynan murojaat qilish kerak? Hozirgina ta'kidlab o'tdim. Yuqumli kasalliklar, demak, ma'lum bir agent, qo'zg'atuvchi infeksiya organizmga kirgandan keyin kelib chiqadigan jarayon. Umumiy qilib klassifikatsiya qiladigan bo'lsak, ya'ni bo'limlarga bo'ladigan bo'lsak, virusli infeksiya, buga nima kiradi? Gripp, gepatitlar kiradi. VIH infeksiya ham shunga kirib ketadi. Bakterial infeksiya kiradigan bo'lsak, ular qo'zg'atuvchi, demak, bu yerda bakteriya. Streptokok bo'lishi mumkin, stafilokok bo'lishi mumkin, har xil tayoqcha bakteriyalari bo'lishi mumkin. Keyin bundan keyin grippkov, ya'ni zamburug'li kandidozlarni qo'zg'atuvchilari bor. Undan tashqari yana mayda agentlar ham bor. Prionlar deyiladi. Bakteriya virusga kirmaydi, juda ham mayda molekulyar uruvinda bo'ladi. Undan tashqari yana qo'zg'atuvchilar bor, parazitlar guruhi. U alohida o'rganiladi. Shunga unga chuqur to'xtalmoqchi emasman. Parazitologiya bo'limida o'rganiladi, gelmintlar. Ular ham yuqumli kasalliklar turkumiga kiradi. Bu qo'zg'atuvchi turiga qarab. Undan tashqari qaysi qo'zg'atuvchi odam tanasini qaysi a'zosida kasallik keltirib chiqaradi? Bunga qarab nafas yo'li infeksiyalari, ichak infeksiyalari, teri infeksiyalari va hokazolarga bo'linadi. Bolalarda aynan qanday infeksiya turlari ko'proq uchraydi sizni tajribangizda? Bolalarda eng ko'p uchraydigani bu yuqori nafas yo'llari infeksiyalari va ichak infeksiyalari. Bu sababi o'sha bolalarni bu kontrol qilish qiyinda. Nima yeydi, nima ichadi, qanaqa yeydi? Yosh o'sha chaqaloqlik davridan misol uchun ko'pchilik soskaga o'rgatadi, oddiy misolda. Sorg'ichlar deydimi? O'sha sorg'ichlarga o'rgatganda ham yerga tushdimi? Onalarimiz oladi, o'zi og'ziga solib, uni tozalaganday bo'lib, bolani og'ziga tiqib qo'yadi, to'g'rimi? Agar ko'rib qolsa, agar ko'rmasa, bolani o'zi yana olib davom etaveradi. Mana infeksiya manbai nima? Bu o'sha dastlabki chaqaloqlik davrida organizm katta bo'lgan sari bog'chaga boradi, kontrol qilish qiyin. Keyin maktabga chiqadi, nima yeydi, nima ichadi? Hozir ximikatlar ham ko'p. Hammasi ham upakovkada emas. Mana infeksiya manbai. Asosan menimcha baribir oshqozon ichak faoliyati bilan bog'liq bo'lgan infeksiyalar ko'proq uchraydi sizni tajribangizda. U ham ko'p uchraydi oshqozon ichak. U endi ko'proq qachon? Ayniqsa bahor, yoz fasllarida, sabab meva chiqqandan keyin, ayniqsa qulupnay sezon boshlansa, ichak infeksiyalari yomon ko'p bo'ladi. Qovun, tarvuz, meva boshlagandan keyin ko'payadi ayniqsa. Nimani hisobiga? Gigiyena. Shu. Yuvilmaslik hisobiga. Yuvilmaslik, gigiyenaga rioya qilmaslik, toza meva sotib olsa yoki toza meva qabul qilsa ham qo'li yuvilmagan bo'lishi mumkin.
shu. Yana yosh bolalarda, hozir yosh bolalar to'g'rimi ko'proq? To'g'ri. Ma'lumot. Yosh bola nima? Bir-biri bilan ko'p o'yinchoq o'ynaydi. Infeksiya manbai, hammasi shu. Demak, mana kichkina bolalarni aytdik-a, mana surg'ich soskalar orqali yuqadi. Bog'cha yoshidagi bolalarda o'yinchoqlar orqali yuqadi. Maktab yoshidagi bolalardachi? Maktab yoshidagi bolalarda ham taxminan shunga to'g'ri keladi. Endi to'g'risini tan olish kerak, gigiyenaga qat'iy kerak bo'lsa ota-onalar ham rioya qilmaydi-da. O'zimiz ham payt. O'sha. Dezinfeksiya qilmasa ham, ovqatlanishdan oldin shunchaki qo'lini yuvsin, qo'lini artsin, ovqatlansin, bo'ldi. Yoki bo'lmasam ko'chadan uyga kirgandan keyin qo'l yuvish kerak va ovqatlanish kerak, bo'ldi shu. Keyin yana bitta narsani ta'kidlab o'tmoqchiman. Infeksiya haqida gaplashyapmiz, lekin infeksiya har doim biz bilan yashaydi. Infeksiya har doim hamroh. Ushadingiz, nafas oldingiz, nafas yo'llari orqali yoki bo'lmasam ushaganingizda ichakka tushishi mumkin. Lekin organizm kasal bo'ladimi yo'qmi bir necha faktorlarga bog'liq. Misol uchun qancha infeksiya tushdi sizga organizmingizga? Organizm immuniteti qanaqa? Immunitet deganda endi mana hozir ta'kidlab o'tdim, biz bilan har doim infeksiya yashaydi. Qachon bizni infeksiya yengadi? Asosiy 3 ta narsa. Periaxlajdeniya deyiladi, organizm qachonki sovuq qotsa. Periutomleniya qachonki organizm charchasa, i periglodaniya qachonki organizm och qolsa. Sovuq bu tushunarli o'z-o'zidan. Qachonki sovuq muhitda bo'lsa, ayniqsa nafas yo'llari infeksiyasi tezroq rivojlanadi, yuqish yo'li ham, yuqish ehtimoli ham katta bo'ladi. Charchoq, periutomleniya deb aytdik. Endi yosh bolalar haqida keladigan bo'lsak, misol uchun 4 yoshli, 5 yoshli bola misolida olsak, maktab charchatdi, qo'lida telefon, charchaydi. Chiqqandan keyin nima qilish kerak? Hali bitta napravleniyaga bola ajralmagan, sportga ham boradi. Til o'rganishga ham boradi, pachimuchkaga ham boradi. U miya hammasini hazm qilish qiyin. Charchoq bo'ldimi? Ko'pchilik hozir yosh bolalarda ham fast food, ko'chani ovqati yeydi-yeydi, organizm to'ydimi, to'ymadimi sezmaysiz. Kerakli oziqani olmadi. Och qoldi, charchadi. Va bu muhitda infeksiya rivojlanishi yana ham tezlashadi. O'zini himoya qiladi. Bolaning organizmida infeksiya borligi uni immunitetiga ta'sir ko'rsatadimi? Ya'ni infeksiya tufayli immunitet tushib ketishi mumkinmi? Bir-biriga bog'liq narsa. Lekin hozir sizga aytib o'tdim-ku faktorlar, mana 3 ta asosiy faktor. Immuniteti tushib ketishiga sababchi shu. Organizmda leykotsit, limfotsit bizda o'sha qondagi hujayralar, to'g'rimi? Bizni maskanlarimiz. Qachonki begona o'sha biologik agent kelganda bizni himoya qiladigan miqdori tushib ketib qoladi. Miqdori tushib ketgandan keyin bizni yetarlicha himoya qila olmaydi. Mana shuni hisobiga infeksiya o'zini namoyon qiladi. Hozirgi kunda juda ham ommaga ko'p tarqalgan shamollash keltirib chiqaradigan infeksiya haqida gaplashaylik, chunki menimcha ota-onalarga bu hozir qiziq. Aynan COVID-19 paydo bo'lgandan so'ng u yana ham ko'proq, bilmayman, bolalarning organizmiga aralashib, immunitetiga aralashgan holda boshqa-boshqa viruslarga sabab bo'lib qolyapti va hozirgi kunda bolani shamollashini davolash juda ham qiyin bo'lib qoldi. Masalan, oldin tabiiy yo'llar bilan limon choy, imbirlarni aralashtirib farzandlarimizni davolasak, hozirgi kunda noilojlikdan antibiotiklarga murojaat qilyapmiz. Aynan shu turida gaplashaylik, shu turi haqida. Noilojlikdan hozir ayrim, hammasi demayman, ayrim shifokorlar tomonidan ham hammaga javob bermaylik, ayrim ota-onalar tomonidan ham ayb o'tyapti. To'g'ri. Sababi nima? Oddiy misol aytaman sizga, 37.5 kerak bo'lsa 38 gradusgacha temperatura bo'ldimi organizmda? Organizm kurashyapti u infeksiya bilan. Qo'y berish kerak, kurashsin, infeksiyani yengsin. Bizda temperatura chiqdimi, borishadi. Kapelnitsa, antibiotik ham oddiysidan emas, сразу kuchlisidan qarsik qo'ldan chiqadi. Baribir bu noto'g'ri ishni bo'ylayman. Avvalambor hamma narsani oddiydan boshlash kerak. Misol uchun temperatura bilan keldi. Mana nafas yo'llari infeksiyasi haqida gaplashsak, temperatura bilan keldi. Eng zo'r, eng yaxshi effekt beradigan narsa nima? Ko'p suyuqlik iste'mol qilish. Ko'p suyuqlik iste'mol qildingizmi, o'zingizni o'zingiz himoya qildingiz. O'sha organizmdagi virusi, o'sha bakteriyami, virusmi, infeksiyani titri ham tushadi. Organizm o'zini o'zi himoyalaydi. Kuchli ovqatlarni yeyish kerak, vitaminlarga boy ovqatlarni. Ishtaha pasaydi, bo'ldi ovqatlanmaydi. O'sha kompotni ham misol uchun shirin qilmasdan, sredni qilib turib, me'yorda qilib, muzda emas ichirsa, u ham suyuqlik.
suyuq ovqatlarni ko'p-ko'p ichish kerak. Bir pasta dori, tabletka, ayniqsa antibiotiklarga yopish kerak emas. Yana bitta yomon tomoni nima? Antibiotikda misol uchun sababsiz deylik, lekin antibiotikda ham o'zini qo'llaydigan joyi bor. Sababsiz yoki bo'lmasam aniq bir tavsiyasiz kerak bo'lsa uyda ham antibiotik olishadi. O'shalarni olgandan keyin u yana bitta kasallik keltirib chiqaradi. Antibiotik ichdingizmi? İçerikte dizbakteriyoz çakırardı. Nafas yolu infeksiyası var mıydı? İyi. Organizmde diyariyen başladı. Ozgozu muamma kaladı. Kim balitsege yok ki palinkege müracaatla gendik ki anamnez yıkanızda nama buldu, nama kılıçsa. Üyde 3 gün, 5 gün bana seftireaksiyon aldık. Buna antibiyotiklerini aldık. Tuzalmadı, yakışıp olmadı. Bana kelliydi. Sancar aka, aynen infeksiyonist sıfatı da. Nima deb o'ylaysiz? O'zi sizning fikringiz muhim, ya'ni biz ota-onalarni qo'rqitib qo'yish maqsadida emas, balki informatsiya berish maqsadida bu savolni beryapmiz. Infeksiyalar qanday og'ir kasalliklarga olib kelishi mumkin? Masalan, ko'z yumaversak, bola kasal bo'laversa, infeksiyasi bor bo'lsa, buni bilib turib doktorlarga murojaat qilmasak yoki o'z boshimchalik qilib davolasak, aynan shu holat qanday og'ir kasalliklarga olib kelishi mumkin? Hani kasalligini yengil bo'lmaydi. İnfeksiya organizmga tushdimi, organizm boshdan oyoq bir-biriga bog'liq narsa. Oddiy angina misolda o'sha bodomsimon bezi yallig'lanish misolda sizga tushuntirishga harakat qilaman. Organizmga infeksiya tushdi degani vaqtida davolamadingizmi, u qon orqali tarqala boshlaydi. Kerak bo'lsa yurak har bitta a'zoga o'zini yomon ta'sirini ko'rsatadi. Miokarditga ham olib kelishi mumkin. Hattoki juda og'ir holat bepushlikkacha sabab bo'lishi mumkin. Paratit kasalligi. Endi bu alohida bitta mavzu. Tepki deyishadi-yu xalqimizda. Aynan mana shu, bu ham infeksion kasallik, paratit. Aynan mana shu bepushlikka olib keladigan yomon kasallik hisoblanadi. Endi biz infeksiyani vaqtida davolamayapmizmi? Biz organizmda o'choq hosil qilyapmiz-da. U narsa keyin baribir tarqaladi. Organizm boshqa joyga tarqalgandan keyin qaysi a'zoga borsa, aynan o'sha a'zon zararlidir, o'sha joyda asorat ko'rsatadi. Numa tabiiy mahsulot bilan tabiatga qaytish.